Salamu alaykum, hörmətli dostlar. Mən 2020-ci ilin xoşbəxtlik olsun. Bugünkü səhifə təkrarlamasını avtomatlaşdırma dərsimizninki yeni hissəyə xوش gəldiniz. Bugünkü dərsimizdə belə biz XPath-ni öyrənib ötümüz. Aldanqı dərsimizdə biz 8-ci, 4 elementni bəkitgöyçü, yəni locators-ni öyrənib ötük və onun içində 8-incisi XPath-ni sözləb ötük. Yəni XPath-də 2 qıl oldu. relative express Absolute expess deb uinib o'tdik va ning ichidagi Absolute ning qanday qandaq Absolute absolut ning nima ekanligini biz uginib o'tgan va keyingi darsimizda relative ni uginib o'tamiz deb so'zlab o'tgan bugun bo'lsa osha expresnii relative ni qanday yozamiz, relative expres qanday yozildi shuni uginib o'tamiz. XPath deyilən yani nə demədiyi vaxtdır. XPath olsa, məlum bir torbatnı kimi oş HTML qurulmasını XML yolu ilə, yəni XML path deyimiz biz bunu ingiliscədə. Oş Bu XML yolu ar ilə arqılıb oş HTML qurulmasına hər xil tor elementlərini tępish usulnu biz XPath-da tapaymız. Bu XPath yana XML yolu ilə ipodsar qılıq torbatdiki hər qəndəq elementin tępishinin kimi oş grammatiksi yəki tilik. O yana HTML və XML öyüş üçün o şu HTML DOM qurulması arqalı torbədəki hər qandaş elementin o yerini tapa alaydıq. Toyan qara aydıqan bulsaq, toyanda absolute x-pos ilə relative x-pos iki təl nümunəp. Absolute x-pos qara aydıqanmısa absolute x-posdan şu baş element, yəni ə, root element, yəni HTML-in tərkib biz isdə məcəb olan element ki, qədər bütün elementləri yazıb çıxar. Məsələn, HTML ondan kəndi body, body-nin içində div deyirdin, şiksousa onun birincisini alanda, ikincisini alanda deyəndə ki, hər hal elementanın içəyə girib bir-birləb bu elementni tępish və sonra biz absolute express Taytok e, ve Absolute Express Müşünde yazıldı bu Absolute Express Bir tal yantı sızıq bilen e, yazıldı Her bir şey yantı sızıqını yazı şarkılıq Müşü Absolute Express'ni de Relative Express'de bulsa biz İki tal yantı sızıq bilen başlayımız Yantı sızıq bilen diken, Tag ismini verimiz Tag ismini bəyəndikin Attribute'ni verimiz Attribute'ni bəyəndikin Andın values yani kımmetini verimiz Tag name Xaslığı və 12 qımmetik. İndi məsələn XPath-də o şu XML yolu dedik. Məsələn məal kövə atdığınızla o tərəfdəki məlum bir XML öjüdü. Bunun qarədığımsa XML-lə başlanıb başlanıbdı. Ana -an, içə qarədığımsa hər qılı tagla bəki məsələn box store, box deyiləndəki də o tərəfdə məşu ekzamal yo'lini tepish orqali s u kitoblarni tepish usulini ko'rsatibdi masalan bok stor degannii ichidagi Box bir ya'ni birinchi kitobni degandak ikkinchisi de boda Box işçidiki, e, bok torni ichidagi bok mshuni ichida eng oxirqisi eng oxirgidan birsi degandaklani ma shu ekpress yezish orqali shu ekzamalniki hujjatlarni topgan Hem de biz bayam Relative Express'in kanda yazılık onun sintaksini e, körüp ötken tuk. Mağına karaylamışsa Express'de işgital yantı sızıqını e, yazımız. Double slash deyimiz. Onun ki tag name bu. Div e, veya ki select veya ki a digendek e, e tag name yani html tag name'ini göstüdü. Onun dinkin attribute yani attribute deyim. Mesela name, key, degandek har xil ari ya'ni xosligini beramiz xosliqni berganda keyin shu xosliqdan keyin tavvalgisi anundan keyin e, bir tal e, yolg'iz tirnoq ichiga qimmatini beramiz bu shu relative expessnii yezish sintaks usuli ya'ni grammatiksi shunday bo'ldi qaraydigan bo'lsak mana express buyerda bir qancha xil express misollar berilgan buni qaraydigan bo'lsa birinchisida input ya'ni input ega bir Tag buldu. Tag ismi, input label diye gendedikler, tag ismi buldu. İşte karar ederimiz ki at. Yani at ne bilsin? Attingim biz Attribute ne yazmıyız? Attribute yani bu type mu, id mu, value mu, class mu, href mu ya ki source, src mu bu muşu attribute buldu. Attribute mi? Böleni ki onunun keyingse ya bilsin ki, kıymetini yazmıyız. Burada işte karar input an keyin yolg'iz skob chilibdi at ya'ni avvalgisi type typi text bo'lgan elementni top degan gap ikkinchisi qaraydigan bo'lsak label idsi massage yigirma uch degan shu elementni top degan gap uchinchisida bo'lsa input inputida valusi reset bo'lgan elementni top degan gap to'rtinchisida class ad class ola qaraydigan bo'lsak yulduz balgisi beribdi yulduz belgisi hamma degan gap ya'ni mshu klass ismi baroni bo'lgan butun tagdagilarni tep agin degan gap asti qaraydigan bo'ls ay ankor deymiz bu ay ya'ni adres uisni beidi hyperlink ahf yani adres berana shu amazon degan adres mshu b ay uislarni chiqirib bergin debdi asti qaraydigan bo'sa img degan rasmni ko'ratdi buningki src ya'ni at src degan shu adresi manbu berilgan adresniki rasmlarni chiqarib bergin degan gap bu shu xpsniki yozish usuli andi bu xpsning ichida qaraydigan bo'lsak har xil funksiyalar bor buning ichida masalan contayners deymiz bu contaynesda biz ma'lum bir uzun tekst bo'lgan bo'lsa yoki ma'lum bir elementningki buning bagan naymi ya'niki xosligi va yoki uning tagisi o'zgarib turgan bo'lsa ma'lum bir qismi o'zgarib qolgan qismi o'zgarmagan bo'lsa yoki ma'lum bir qismi o'zgarmay qolgan qismi o'zgargan bo'lsa buni dynamik deymiz andi o'zgrishchan o'zgirishchanshtepish keygan vaqtida biz shu container start wis degan m shu ishki madni qo'llanib yezish usulini qo'llanib bu elemetni topa olamiz ya'ni ichki yonu siziq yulduz balgisi arqandaq degan gap containersni yozamiz tirnoq echildi andan keyin ad ya'ni add name bu xoslig'i bo'ldi agar biz tax olemoqchi bo'lgan bo'lsak tax degan bir fункksiyя shunga taxn yezib yani tirnoqni echib yopamiz mshu tek teksi ya'ni teksti here bo'lgan ma shu alementlarni borliq alementlarni tepagin degan en ustidagi qaraydigan bo'lsak mshu nami btn bo'lgan borliq alementlarni tepagin degan gap bo'ldi astia qaraydigan bo'lsak ostida mashu adresi gru to'qson to'qqiz dat kom bo'lgan butun shu adreslarni tepagin degan gap bu kontayner ma'lum bir boligidan man shu narsalar chiqqan bo'lsa name nameda btn tada here hf to'qson 99, gu to'qson to'qqiz degandek man shu tekslar value, ya'ni qimmatlar bo'lgan bo'lsa biz buni container orqali topa olamiz am starts with deganda ma'lum bir tekstni ya'ni bəyən value yani kıymetten başlanan bütün e, e, web element yani torbet müşu, elementlerini Mesela asla karaylamışsak label. Label labelda starts with deydi. Starts with yani müşu başlanan başlanışı müşünün olan başlanan dekin gibi add id yani attribute'nin dedi id'si 5'i message Diyen, müşu xat bilen Yəni ID-si ismi message olan bolsa, mush müş, mushnoldan başlanğan bolsa, mushu başlanğan bütün element, yəni label-lı bütün elementlərin tepəyində gəlir. Məsələn bu yerdə messages key-də məsələn manbu siziq anada keyin yana bir boshqa xat bo'lgan bo'lsa uzun xatlar biz messejesniham olgandan keyin shu beshin messeges bo'lgan kayi qonda bo'lm bo'lsin mayli shu beshin messeges bo'lgan oy dediki butun o'sha labellarni ya'ni label degan taglarni biz chiqarib beraolamiz bu bizniki ishlatish o'rni tak bo'lsa tak malum bir elementnin taksi ya'ni shunin ishiltilgan teksni biz ishiltish element elemenте бағалаймыз оnida biz yana shu e, degan relativ expe sintaksi bo'yicha t taxi ya'ni attribute ariuтga biz функksиyя bermiz ya'ni tax degеn функsиyяны bermiz bu tax dегеn bir funksiya maub болғанық үhun taк tak taks udan keyin Müşü tırnak belgesi inilip, içildi. Tırnak içilip, yapılıp, ten. Ondan ken, müşü şey yalan e, tırnak, ondan ken, user ID. Yani, müşü şey teksi, user ID boğan, barlıq müşü şey əzalan tapalayımız. Manada TDC, user ID boğan. Yani, TD'nin teksti, user ID boğan, müşü şey elementlerini tapalayımız. Bu, teksininki işiltiş örnek. Hem de bir yerde, logiklik işbirliğiyle var. Mesela logiklik işbirliğiyle e, ya ki hem diğendek logiklik işbirliğiyle var. Biz hem de express'te or ya ki en diğen işletimiz or diğen ya ki diğen gibi uygulucu ki en bosa hem ya ki de işki şart verildi işki şartın ya ki onun köp şartlar bosun buldu. Şunun işçinin birisini huқoн e, o'ғan bo'lsa birs kuchga egi bo'лlғaн bolsa, bu kuchga ega bo'ldi andi bo'lsa cho'қim butun shartla kuchga egi bo'lishi kerak ya'ni icki shart bo'lgan bo'lsa o'nniki va so'ldiki shartla cho'qim kuchga ega bo'lgan vaqtida bu logika amalga oshadi bo'lmasa bu logika amalga oshmaydi birinchisi or e, or debti hu yulduz balgisi berilibdi ya'ni bаrlыq tag yani element ile type'i add type deyipdi submit yani type'i submit bogan veya ki ismi ya yani name btn reset boğan bu şu barlıq elementler ile deyken gəb input add type yani bu şu input ki type'i submit boğan hem de ismi add name ismi btn login boğan şu elementni tepagin degan ga bu yerda ickinchisida choqim tipi submit bo'lishi kerak ismi btn login bo'lishi kerak Mushu shu shartni qanoatlandirgandan keyin biz mushu e, elementni topa olamiz. bo'lmasa topa olmaymiz. choqim icki shart kuchga ega bo'lishi kerak birinchisi bo'lsa ikkisidan birsi kuchga ega bo'lsa bo'ldi tipi submit bo'lsa bo'lsin bo'ldi yoki nami btn reset bo'lishi kerak choqim ikkisidan birsi kuchga ega bo'ls bu shart qanoatlanigan bo'ldi bu or yoki andniki shiltish o'rni expasda biz boshqa elementlarni oshu ma'lum bir berilgan bir, bir elementniki ishidan boshqa uning ishidiki yoki unindan keyingi elementlarnit tips, tips usullir bor buni expas asis maser deymiz buni qaraydigan bo'lsa bir qancha xil usul bor following deydi following degan mshu t degan vaqtda biz osti qaraydigan bo'lsak double slash yulduz belgisi ad id search drop down back box yontu siziq following ichkii ishkita qo'sh cheket option deydi bu following ikki cheket qo'sh cheket option degan bu nemni tdegan degan vaqtda mushu search drop down diyen bakstın kinki kegen e, bütün bu şu optionlarını yani tip verdi. Search drop down diyen kinki bütün optionlarını tip verdi. Bu e, bu şu following'ni ki şildi şey, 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 Bir yerde option bolsun buldu, başka nersin bolsun buldu de. Yani bu şu begen diyen kinki, bu şunun diyen kinki, bu şu x-pass aya'ni barliq taglarni yoki borliq elementlarni topidi bu followingniki ishlatish usuli man following sibling degan nima deganda bu sibling degan qarindash degan gap mushu o'zdan keyingi kaygan qarindoshlari degan gap bunan keyin qaraydigan bo'lsak bu mshu ozdin xpasin yozgan xpasdin keyinki kaygan keyin kelgan a'zolarni ya'ni o'zini ichidagi qarindoshlarni o'zi bilan o'xshash e, saviyadagi qarindoshlarni oni topa bu following sibling degan gap qaraydigan bo'lsa add class deb class ismini beribdi unan keyin yantuv, ichki yonu siziq following sibling mukeinkelgan qo'sh chekit kein yulduz balkisi yulduz balgisi hamma degan gapni bildirgan biz e, mananda hem de muşu now search e, fe, e, fake gate diyen muş class thinking klasının içindeki kegen bağırlık sibling yani kırındaşlarını tapalaymış. Bu muşu express'nin ki işletiş ürünü. Biz bunu muşu e, emeli misal yazı şarkılık bir kör pakaylayı. Aləmən bu şü Amazon deyilən torbayı açay. Amazonu açdım. Amazon açandanikin bu yer inspect qılma. Inspect qılışar qılıb biz bu şü web elementlərini tapa laydıq. E, bu yəni tapdıqdanikin biz izləyish üçün control F, yəni Windows-da control F nə basmız. E, Maq məktəb olsa Apple-nin ki də command F nə basmız. Qaraydıqan bizsək məni astıda mana izdah royini chiqdida izdah royni handi biz mishaga yozmoqchi bo'lgan mana shu nimlarni izlamakchi bo'lgan expasni yozamiz birinchi following degan qaraaqilib mani biz ko'chirib ilib miyaga kelib qaraydigan bo'lsak mana buningda azoi topdik masalan ali yetti a topdi buni qaraydian bos avval id sech drop down box degan ma az topdida bu azoni topқandan keyin yontu siziq following yuzib ikki qoсh hекiтni бастық басқаннан кейін option дегенді бастық Optionni бассақ shn kейінgi kelgan butun optionli elementlarni tepirdik qaraydian bo'ls allik yetti element bor ekan biz buni indeksni shu indekni manu y skobka bilan skobkani ichiga indeksni berish orqali bosamiz mlan indeks 1 desa, birinchi indeksi chiqdi 2 deb qilsam ikkinchi indeksi chiqadida biz mshu orqali qilamiz followingnii ishiltish usuli a shu mau following sibling following subling qilay. Mau manbu expressni yozdim bu mau 5 qilay. expressda manabu beshiniki qara 5 qaabeshida mana mau a'zoni tepidi manabu elementni ya'ni div class, now search faat degan mushni tepibdan De, musn keyingiga biz following sibling debyoz yozib qilsak mushnin ichidagi butun a'zolarni ya'ni muu dvni ichiga qaraydigan bo'lsa ua os buni ichidagi elementlar chiqadi mana ikki element bor ekan buni biz putunni tanmoqchi bo'lsak yulduz balgisini bosmoqchi qaraydigan bo'lsak mana hozir manbu search fa deganni ichida hozir buniki qeniishidan hozir to'rti bor ekan to'rti bor ekan chunki qaraydigan bo'lsak bu mshu e, search faa degang ichidagi elementlar biz buni shu e, following sibling deb n qilmiz hamd ancestor an degan nima degan vaqtida ancestor degan musha alimentindin burunqi e, butun e, parent ya'ni mshu odi yoki shu ustidagi va yoki uningdi ustidagi grad grandparen deymiz mshularni topdi masalan mai bi бо'lсақ masalan bu karaydıgan bulsaq span nav search label degen bu şu class isimlik span'ni tanladıq. E, yıldız belgesini e, bastık. Span dep yazmadıq da de? de, biz bir span depni yaza alaymız. Məsələn span dep yazsaq bu şu span qıldı? Biz yıldız belgesini qısaq bu şu nav search label-a verilən yani yəni elementin tapdı bu bir span ki. Span. Endi bunundan ancestor div dev degen mushningdan burunqi barliq e, elementlarni berdi. bastok, ancestorni bastoq, aningdan keyin 2 2 qo'sh chekitni bastoq, bu yerga dev dedik. Mushningdan burunqi devlarni tepagin deb mana 9 tal dev chiqdi. biz bir yerga dev e, yoki label, mesela label desek yokken, e, a yokken yo'qganda de biz mesela div dep yazsak 9 dal muşu no search label'dan burun kayan e, devlerden mesela dev e, parent div ya ki grandparent e, devlerden 9'u varken bu muşu ancestor'ninki işiltiş örneği bu bayam degendek muşu e, tapkan ''elzadın'' burun kı bütün muşu parent yani dadisi grandparent onun bu yani onun müşnəqə təvə klas ya e, azah, onu onun ya ki onun dumunu tapalay ki bu ancestorninki ki e, şiltiş orni amdi child qaraydamsa child degen bala degen gəp e, bu muşu tallığan e, şu web elementi ki bütün barlıq muşu balla notlari ya'ni balli kısımlarını çıkarıp turga bunu icra tepa baksak mana biz bu yerga qaraydigan now search fake faa degan mana buyerda mau tapdı topdida bu devni topdi hamda biz miyada child child qaradian bo'ls child childni bos child span mushuni ichidaki spanni tepaagin degan gap bu bu mau now search faat degandaki boisi shuna bu spendin tapdı. Hem de biz bir yerde ay digende bassak. Yani aynı tepirdik? Ay çünkü nev search fgate tv. Yıldızını bassak. Yıldızda barlık. mu şu balların yani child elementlerini tepirdi. birdi. Karaylamışsak spend bile ay bakken biz spendini tapalayımız. Aynı tapımız. Yani yıldız belgesini koysak. Yıldız belgesi barlık. shu bollarni child elementlarni topa oladi bu ninki ishlatish o'rni andi keyingisi qaraydigan bo'lsa preceding deydi preseding degan nima degan vaqtida preceding shu elementdin burun kelgan barliq elementlarni topadi qary l select all nodes that appear before the current node in the document documentedi masalan buni ijro qiibaqay buni

to bu prosedingdan keyin sheltish o'rni hamde preceding sibling degan gap mushu elementdan burun kelgan barlik shu e, qirindashlarni topa алаdы bаяi following sibling degani munndan keyingi qiрынdашlары topgan bo'lsa, preceding sibling muн бұрынғы qaрындашlарnы таpа алайды biz buni g qilib qaraydigan bo'lsak, mana miyada option-a məsələn option nə tipdir? option value-si. Mənə value deyilən mə attribute-dir. De. Bununki ə, value-si mənə search alias warehouse deals deyildi. Müşünü qıldıq. Mən məş elementini tapdı. Amda biz bunun da preceding sibling deyəni qısaq. Müşü warehouse deals-dan burun gəlgan bütün qeyrəndaşlarını tepəgindən gəngə bu Yani ki Amazon Fresh, Amazon Devices, Alex Skills, Audible Books and Originals, All Departments deyken bu 5 ezan tapalaydı bu. Proceeding e, proceding Sibling'in ki işiltiş bu. Özden burun kəyən barlı kayırındaşlarını tapalaydı. Hem de Parent deyken gəb. Parent deyken, hem de Dadisi deyken gəb de. Bu, kanda yerde işiltiş oranı desek, mesela, Now Input deyken ne? izlati masalan ichki yontu siziq ad bu yerda yulduz balgisi amma degan gap andi biz buyorda masalan ammni qilmay input deganni yozsakmi bo'ldi input deb yozsaq ya'ni o'xshashni topadi yulduz balgisini bosdim bosgandan keyin yondu siziq ichki yonu siziq parent maa mushu input taba buninki dadasi ya'ni shuninki ustidagisi elementni topdi bu qae ekan desak mana mau de gendsek, mani, mao, div class nev n searchni ichida mana span input deb ichki azo bor ekan biz mshu inputni shiltish аrqali buniki qaysi e, ilmen taligini shunin bali kagini biz parent арқылы таптық parent iшкi qo'sh hekit de bu shu parent ya'ni o'ziniki ustidaki datasi ya'ni ma'lum bir narsaga taa e, boğan şu e, elementini tapalaydı. Bu parentinki ki işiltiş orni. Emdi karaydanımsak self deydi. Self bu şu, özü, e, özünü tapudu. Mesela bu kandal desek mani köçürüp ekilip miyagi ekildik. Ekilip bunu kıldık. Karsak bir yerde now write deyip bakken de never write. Now write degen class gen. Karaydanımsak üç tal class bakken.

bala ya ki onun ki ballar ne gösterdi. Mesela bir aza boğan bosa, e, mesela mal nevrayt boğan bosa, bunun ki balısı mesela nev search submit nev e, sprite buldu ya ki spend buldu ya ki input buldu de. Biz bunu muşu e, descendant ne işit şarkılık tapalayımız karaydan bosa. Bana. Bu anında aval biz ana element klassi nv sech scop nav search scope e, spriad degan ekan bu mana miyada buninki ichida qaraydigan bo'lsak nimlar bor ekan masalan div bor div dev bor ekan dev ichida span bor ekan oy bor ekan adan keyin devni sirtida span bor ekan spandan o'tib select bor selectning salakitni ichida obshiylar bor ekanda de. bizda shu descendants deganni

selektin ki onun grandchildren diyeceğim muşunun ki selektin işteki ballarını tapti bu mesela manin ki balısı ama manin ki nevresi bu muşu grandchildren buldu bu descent ninki işteki örneği bu muşu elementin işteki veya ki onun işteki yani balısı veya ki onun balısı yani nevresini tapalaydı bu muşu descendant ninki işteki usulü Şimdi, ee, de bugünkü dersimiz müşekkeye geçecek olsun. Bugün çıx dersini ürünüp öttük. X-Pass'ni ürünüp X-Pass deyken Absolute X-Pass deyken e, Relative X-Pass deyken neyme, onun yakında yazımız, ee, Onunki e, relative x ee, onun Relative X-Pass'ni ki syntax kandak, e, onun mesela e, absolute, e Relative X-Pass'ni yakında yazımız, e, containers degen ime, start with degen ime, text degen ime şunun kakardık. E, Miyade ki ma text çokum küçük yazıldı. Miyade manımın da yazıp koyay. E, ma containers mu çokum küçük yazıldı. Karayla kamsak mı ne? Miyade misin küçük yazılandı. Ma team vokalı için çok erip de yazıp koyup deme. E, Textini e, yazdık. oer an degan logical operators ya'ni shu logiklik shiboatlashni ko'rib o'tdik unin keyin biz following uh, following siblings uh, ancestor child preceding preceding siblings parent sef uh, descendant degan shu uh, express excess uh, massess deganga qarab o'tdik bu shu relative express yezishda işte, uganmasak olmaydıqan bilməsək olmazdıqan texniklə dostlarınki çoxum mushu nervsini mushu xpass relative xpass yazışını çoxum yaxşı ügün işlərini tövsiyə edirəm intervyular xidmət intervyuları kirə vaxtlarda sizlərə mushu xpassni üzəmlə yazalamışdılar yazmamışlar shuni so'raydi keyin sizlarga x pesni yezishni dynamik expesni qanday yozishni undan keyin persening siblings yoki following sibling deganlarni qanday yezib qanday topamiz shularni intervyu so'raydi shunga bularni cho'qim yaxshi o'ginishinlarni tavsiya qilman undaa da, keyingi darsimizda ko'rishguncha omon bo'linglar allohga mn